turmush o'rtog'ingiz. Sizni yaxshi yomon kuningizda sizga bir sherik bo'lgan, boringizda yo'g'ingizda sabr qilib yoningizda turgan, sizni yumshoq muomalangizga eng haqli odam mana shu ayolingiz bo'ladi. Odatda muloyim yumshoq gaplar ko'chadagilarga gapiriladi, uyga bora gapiriladi. Ko'chadagilarga topib gapiramiz, uydagilarga nima qilamiz? Borini gapiramiz. To'g'rimi? Ayol kishiga do'q qilib, ayol kishiga qattiq muomala qilishning ulug'likni belgisi emas. Aksincha bu uni teskarisini belgisi. Ko'chadagilarga qilib ko'ring bunaqa qilig'ingizni. Kimsansiz ey menga deydi. Endi yuzda qilasiz chunki ko'taradida, uzdachi bera olmaydida, zaifada, qo'lingizdagi omonatda javob bera olmaydida. Shuning uchun agar yuzdagilarga qilayotgan muomalangiz lutf bilan, yumshoqlik bilan, muloyimlik bilan bo'layotgan bo'lsa, siz oliy janob odam ekansiz. Rasululloh shuni aytibdilar. Faqat karim inson ayollarga ikrom ko'rsata oladi.